Termiz shahri hududida viloyat ichki ishlar boshqarmasi, Milliy gvardiya, viloyat sanitariya, epidemiologik osoyishtalik nazorat markazi xodimlari bilan hamkorlikda reyd tadbirlari o'tkazildi. Shahar hududida davlat raqamisiz harakatlanib ketayotgan Cobalt avtomashinasi xodimlar tomonidan to'xtatilib tekshirilganda, o'zini avtosalon xodimi sifatida tanishtirgan shaxs ko'chaga bemaqsad chiqqanligini quyidagicha izohladi. Men davlatni avtosanoatga tegishli bo'lgan mashinani avtosalonga yetkizib berish uchun peregonchi bo'lib ishlayman. Avtosalonga yetkizib borish uchun avtomobillar harakatlanib avtosalonga qadar borayotgan edim. Yana bir avtomashina to'xtatilib tekshirilganda haydovchi karantin vaqtida o'z oila a'zolaridan tashqari boshqa kishilarni ham olib ketayotganligi ma'lum bo'ldi. Mana bu transport haydovchisi ham tartib qoidalariga zid ravishda yo'lovchi tashiyotgan ekan. Ushbu Spark avtomashinasi ham maxsus ruxsatnomasiz yo'lga chiqqan, o'zini tanishtirishni xohlamadi. Tashkil etilgan reyd davomida ko'cha-ko'yda bemaqsad harakatlanayotgan velosiped egalari ogohlantirildi va mazkur mototransportlar karantin muddati yakuniga qadar olib qo'yildi. Ayni paytda Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi tarkibida koronavirus infeksiyasining oldini olish bo'yicha tashkil etilgan ishchi guruh shtabida 24 soatlik tezkor ish faoliyati yo'lga qo'yilgan. Mazkur shtab a'zolari ichki ishlar organlari tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar chora-tadbirlarning kunlik nazoratini olib borishadi. Bugungi kunda ushbu karantin qoidalarini buzganlik oqibatida 1476 nafar shaxslarga nisbatan ma'muriy javobgarlik choralari ko'rilgan. Bundan tashqari aholi va haydovchilar orasida ham maxsus ruxsatnoma stikersiz harakatlanishi 4 million 460 ming so'mdan 11 million 150 ming so'mgacha jarima jazosi solinishi haqida tushuntirilishiga qaramasdan ham ayrim yo'lovchi tashiydigan transport vositalari haydovchilari bu narsaga e'tiborsizlik bilan qarab kelmoqda.